Assalomu alaykum aziz do'stlar. CorelDRAW programmasi bo'yicha birinchi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz mavzusi vektor va raster deb nomlanadi. Nimaga aynan bu mavzu? Chunki vektor va raster nimaligini bilmasdan turib CorelDRAW programmasini o'rganib bo'lmaydi. Grafikchi redaktorlar ikkiga bo'linadi. Vektor yo'nalishidagi redaktorlar va raster yo'nalishidagi redaktorlar. Bularning ikkalasini bir-biridan farqi juda ham katta. Chap tomonimizda turgan olovni rasmi vektorda chizilgan. Uni bossangiz agar ustiga mana bunaqa nuqtalariga ko'zingiz tushishi mumkin. Mana ko'k chiziqlarga yaxshilab e'tibor bersangiz, nuqtalar va chiziqlardan iborat. Vektor o'zi mana strelka degani. Buni o'zgartirish mumkin. Mana shu chiziqlardan tashkil topgan rasm. Xo'p. Mana shu vektor, vektor. Buni yaqinni qancha yaqinlashtirsangiz ham sifati umuman o'zgarmaydi. Qanaqa sifatli bo'lsa, shunaqa qovuradi. Kattalashtirsangiz ham, kichkinalashtirsangiz ham. Xo'p, o'ng tomonimizda raster. Mana rasterni yaqinlashtirib ko'ramiz. Rasterni belgilash, belgilaganda ham farq qiladi vektordan. Rasterda unaqa nuqtalari yo'q olovni atrofida. Mana bunda nuqtalari bor. Xo'p, mana raster. Rasterni yaqinlashtirsa nima bo'ladi? Rasterni yaqinlashtirsangiz, uni sifati yo'qoladi. Nafaqat yaqinlashtirganda, balki kattalashtirganda ham uni sifati yo'qoladi. O'sha aniq bir o'zini razmerida qilinsagina, qo'yilsagina faqat o'zini sifatli holini ushlab qoladi. Agar biz uni olib kattalashtirsak, u sifatini yo'qotadi. Buni sifati qanchalik yo'qolishini yana ham yaxshiroq ko'rish uchun biz sal o'zgartiramiz ekranimizni ko'rinishini. Mana sifati yo'qoladi. Xo'p, nimaga sifati yo'qoladi? Chunki raster piksellardan tashkil topgan bo'ladi. Piksel bu to'rtburchak kvadrat. Piksellarni jamlanmasidan tashkil topgan rasm bu raster hisoblanadi. CorelDRAW programmasi vektor yo'nalishida ishlash uchun mo'ljallangan programma hisoblanadi. Mana shu nuqtalar va chiziqlar strelkalar bilan ishlanadi. Xohlagan ishni o'zgartirib, xohlagan narsangizni kompyuterda chizishingiz mumkin. CorelDRAW'da rasterda ham ishlasa bo'ladi, lekin rasterda ishlash uchun noqulay programma. Rasterda ishlash uchun Photoshop programmasi juda ham qulay. Yana bularni bir-biridan farq qiladigan joylari bor. Bu farqlar nima? Mana bu yerda farqlanishi deb yozdim. Bu yerda vektorga tegishli, bu yerda rasterga. Xo'p, fayl hajmi bo'yicha bir-biridan farq qiladi. Vektor yo'nalishidagi rasmlar joyi kichkina bo'ladi, faylning hajmi. Masalan, qancha ming katta qilmay, uzoqi borsa 3-4 megabaytni olishi mumkin kompyuteringizdan joyi. Lekin rasterda qancha razmer katta bo'lsa, qancha hajmi katta bo'lsa, shuncha joyi ham katta bo'lib ketadi. 10, 50, 100 hatto gigabaytlarga ham chiqib ketadi osonlik bilan. Ayniqsa shu bannerlarni reklamalarida chiqartirilganda, katta razmerlarda chiqartirilganda juda ham katta joy oladi. Xo'p, ikkinchi farq o'lchami istalgancha o'zgaradi. Mana buni tekshirib ko'ramiz. Nafaqat o'lchami. Mana buni katta qildim men hozir, ko'rasizlar. Mana vektor. Bu baribir tiniq. Umuman sifatini yo'qotmagan, hech qanaqasiga.
va o'lchami o'zgaradi va shaklini ham o'zgartirish juda ham oson. O'zingiz xohlaganingizdek to'g'rilab olasiz shu strelkalaridan. Buni keyin hammasini batafsil yana tushuntiraman. Xo'p, rasterda buni kattalashtiramiz. Ko'rinishida yomon emasga o'xshaydi, lekin yaqinlashtirsangiz sifati juda ham yomon. Agar buni shunaqa katta razmerda chiqartirilsa pechatdan, mana shunaqa xira bo'lib chiqadi. O'zini sifatini yo'qotgan holda chiqib keladi. Aniqligi yo'q. Va joyi ham juda katta bo'ladi. Albatta, ikkalasini ham o'ziga yarasha ustunlik tomonlari bor. Nimada ishlatishga qarab foydasi tegadi. Ikkalasini ham o'ziga yarasha kerak bo'ladigan joylari juda ham ko'p. Buni hammasini gaplashamiz darslar davomida. Xo'p, keyingi farq haqida gaplashamiz. Rasterga aylantirish oson. Ya'ni nima aytilyapti? Vektorni rasterga aylantirish oson. Buni agar men rasm holiga o'sha hamma bilgan JPEG formatiga o'zgartirmoqchi bo'lsam, juda ham osonlik bilan o'zgartiraman. Sifatini ham yo'qotmaydi, xohlasam katta formatda, xohlasam kichkina formatda o'zgartirib olishim mumkin. Lekin rasterni men sifatli qilib vektorga aylantira olmayman. Rasterni agar vektorga aylantirsam, u sifatini yo'qotadi. Misol uchun ko'rsatadigan bo'lsam, xo'p. Mana hozir rasterni vektorga aylantirib ko'ramiz. Bor bersanglar, u manga to'g'ri kelmaydigan narsani chiqarib berdi. To'g'ri, buni nastroykalaridan to'g'rilab, o'zgartirib, shu ko'rinishga yaqinroq qilib chiqarsa ham bo'ladi. Lekin mana ahvol. Qishib ketgan bo'ladi baribir. Buni hammasini to'g'rilab chiqishga to'g'ri keladi. O'sha sifatini yo'qotgan. Lekin vektorni rasterga aylantirsak, mana bu vektor. Sifati yaxshi holda, hech qat o'zgarmagan holda rasterga aylandi. Albatta, yaqinlashtirsangiz bu sifatini yo'qotadi, kattalashtirsangiz, yaqinlashtirsangiz, lekin o'zini razmerida ishlatsangiz juda ham sifatli rasm bo'ladi, juda ham sifatli rasm bo'ladi. Keyingi farq. Faylni tez o'zgartirish mumkin. Rostdan ham faylni juda ham tez o'zgartirish mumkin vektorda. Shu boya ko'rsatganimdek, vektorni olib, strelkalarini u yoqdan bu yoqqa cho'zib, to'g'rilab o'zgartirib olasiz. Sana rasmda bu yoqda turgan bo'lsa, shartda bu yoqqa olib o'zgartirib buni bir-biriga qo'shib, chatib qilib tashlash oson. Shu shaklini ham o'zgartirib tashab, umuman xohlagan shaklingizni berib olasiz. O'zingizga kerakli bo'lgan. Rasterda bunaqa imkoniyat xususki yo'q. Bunda piksellar bilan ishlanadi, Photoshopda ishlashga to'g'ri keladi. Va bu tez bo'lmaydi, bu vaqt talab qiladi. Hozir umuman hech narsa qilib bo'lmaydi ko'rildiruvdi. Juda ham noqulay o'zgartirish. Xo'p, keyingi farqimiz tekis yoki gradient rang. Bu nima degani? Vektorda mana endi bu yoqda vektorlar sal kamchiligi, o'zini yo'nalishida yaxshi, lekin hamma narsa ham qilib bo'lmaydi. Rangini masalan sapsariq yoki qip qizil qilib o'zgartirsa bo'ladi.
yoki bundan oldingi holatida gradient. Gradient nima degani? Bitta rangdan ikkinchi rangga o'tib ketadi. Bularni bo'lib o'tib ketadi mana. Lekin rasterda turli xil ranglar bilan ishlash mumkin. Bitta shu olovni o'zida masalan 18 ta, 20 ta rang bilan ham ishlasa bo'ladi hattoki. Undan keyingi farqimiz vektor illustratsiya uchun juda ham zo'r. Illustratsiya. Illustratsiyadan misol qilib ko'rsatadigan bo'lsam, mana. Mana shu rasm illustratsiya. Bu hozir vektor formatida emas, vektorda chizilgan, keyin rasterga o'zgartirilgan. Yaqinlashtirsangiz, mana sifatini yo'qotib, piksellari ko'rinishi boshlaydi. Lekin o'zi asosi vektorda chizilgan. Illustratsion, ya'ni ijodiy ishlangan, hayotiy emas, o'shani multfilm qilib, ko'rinishi o'sha rasm qilib chizgandek ishlangan. Juda ham o'ziga yarasha noyob bo'lib chiqadi. Bir neobichniy bo'lib chiqadi. Hozirgi kunda juda ham mashhur bo'lyapti. Illustratsion rasmlar, reklamalarda, poligrafiyada, hattoki videolar ishlab tashlashyapti mana. Illustratsion videolar. Shu rasmlarni chizish uchun mo'ljallangan yo'nalish, vektor yo'nalishi. Raster shu hayotiy rasmlar uchun mo'ljallangan. Fotografiyalar, hayotiy manzaralar, raqamli rasmlar uchun mo'ljallangan sifrovoy rasmlar uchun. Asosiy farqlari shular. Xo'p, vektor qanaqa proyektlarda foydalaniladi? Vektor yo'nalishida vizitkalar, infografikalar tayyorlanadi. Vizitkalarni rasterda tayyorlash o'sha modadan qolib ketgan. Infografikani ham rasterda tayyorlanmaydi. Infografika haqida hozir ma'lumot berib o'tirmayman, bu shart emas. Va logotiplar, vektor logotiplar uchun hozirgi kunda eng asosiy yo'nalish. Hamma logotip, zamon talabiga javob beradigan hamma logotip vektorli formatda bo'lishi shart. Rasterda hayotiy rasmlardan yasalgan logotiplar talabga javob bermaydi. Logotiplar uchun, belgilar uchun, ikonkalar uchun juda ham zo'r va o'sha aytganimdek illustratsiyalar uchun shu proyektlarda vektor yo'nalishida ishlanadi, chiziladi. Raster asosan fotografiyalarga ishlov beriladi rasterda. Fotografiyalar o'zgartiriladi. Hayotiy rasmlar ishlanadi rasterda. Xo'p, asosiy berib o'tiriladigan tushunchalar shular va darsimizdan o'sha chiqaradigan xulosamiz vektor bu chiziqlardan, nuqtalardan tashkil topgan rasm. Bu chiziladi. Kompyuterda chiziladi faqat, qalamda emas. Raster piksellardan, piksellar jamlanmasidan tashkil topgan, to'rtburchak, to'rtburchak katiklardan tashkil topgan rasm. Corel Draw, sizlar bilan o'rganadigan programmamiz Corel Draw vektor yo'nalishida ishlashga mo'ljallangan redaktor programma. Rasterni ham ishlatamiz, lekin kam foydalanamiz. Asosan o'rganadigan narsamiz vektor yo'nalishida rasmni chizishni o'rganamiz. Raster uchun Photoshop qulay programma hisoblanadi. Xo'p, asosiy yo'limizni, yo'nalishimizni aniqlab oldik. Sizlar bilan bu yo'g'iga vektorga urg'u beramiz, vektor haqida gaplashamiz, vektor nimaligini o'rganamiz. Corel Draw programmasida ishlab o'rganamiz bularni. Keyingi darsimizda sizlar bilan Corel Draw ish maydoni bilan undagi instrumentlar, oknolar va yana boshqa shu funksiyalari menyusi bilan tanishamiz.